Uyghur laman. Oshxonasiga keldik. Merhabalar. Salom, qaraysizlar, yaxshimisizlar? Bugun izin kunimda Uyghur laman oshxonasiga keldik. Turkiya Konya shahridagi Uyghur laman oshxonasi. Hozir nima borligini birgalikda tomosha qilamiz. Afiyat olsun. Konya Kultur Park'ta tozalov bo'lyapti. Qarorlar bo'ladi bu yerda. Mana hozir ishchilarni hammasini tozalov qilyapti, ko'ringlar. Ozodagarchilik. Qarorlarni ichini yuvishyapti. Bu yerda g'ozlar bo'lardi. G'ozlar ham hozir yo'q, dam olishyapti. Bu yerda dam olishyapti. Shunaqa chiroyli bo'lyapti, qarang. Ozodagarchilik. Bu tozalab bo'lishgandagi suv ochgandagi shunaqa tiniq suv bo'ladi. Mazza qilib tomosha qilib o'tirasiz. Suv ichishini mana. Asalingizni tatlimdim. Yomg'irda yurish necha yomg'irda yurish. Qaranglar shunaqa zo'r yomg'ir yog'yapti. Shunaqa issiq bo'lyapti endi. Mana Allohim rahmati kelib yomg'ir yog'ib yurdi. Shunaqa havo zo'r bo'lyapti. Qaranglar, toza havo bo'ldi. Lekin shunaqa 35 darajada issiq bo'lganida. Mazza havo bo'lyapti. Yomg'irlarda yursa mazada. Bunda yomg'irda Kultur Park'da hech kim qolmadi. Mazami qaranglar, yam yashil bo'lib qoldi hamma joy. Salqin bo'ldi, hech kim qolmadi Kultur Park'da. Kultur parki hovuzlarni tozalayotgandi. Mana endi tozalab bo'pti. Qarang, shunaqa ham yomg'irli bo'ldi, ham toza basseyn bo'ldi. Endi bu yerda faroralarni ochadi. Tozalov qildi. Shunaqa chiroyli havo bo'lyapti. Yomg'irli. Mana basseynlar ham tozalandi. O'rtaklar ham ozaqa yurishar endi. Toza basseynlarda. Eng yozda issiq kunlarda yomg'ir yog'ish necha? Allohimga shukr. Shunaqa issiq kunlarda ham Xudo rahmi kelib, mana salqinlik qilib yurdi.